Hozirgina bitta she'r yozib chiqardik. Bu palvonlar haqida, O'zbekistonimizni bayrog'ini osmonlarga hilpiratayotgan, boshqa davlatlarga borib O'zbekiston sha'ni uchun kurashadigan palvonlarimiz haqida she'r yozdik. Marhamat, eshitingizlar. Belni bog'lab, jiyda kiyib, ortalashgan palvonim, millatimni tanitguvchi faxrimla pahlivonim, davra o'zra yurak yutib, bayrog'im hilpiratgan, buyuk o'zbek o'g'lisan sen, sher yuragim o'g'lonim. Surxondaryo elidan alp irali tosh temirlar, muxlislardan qo'ymadi jabbor deb hayqiriqlar. Yana chiqsin duo aylang Abdullo Tangriyevlar, buyuk o'zbek o'g'lisan sen, ko'kragi keng o'g'lonim. Qashqadaryo Muhammad do'st, Usoq polvon vatani, Bahrom Avozovga ular aka uka jon tani. Jo'rayev Sherali turar bosh tovoqda har oni, buyuk o'zbek o'g'lisan sen azizim qahramonim. Buxorodan Kamol Murod Akobirjon Qurbonov, erkin o'g'ling Ramzidinday alping chiqdi-ku yonib. Rishod Sobir chempiyoning mazza qildirdi qonib, buyuk o'zbek o'g'lisan sen bardosh metin palvonim. Palvonlarim sizlar ko'psiz, ko'p bo'lingiz hamda zo'r, isming yozib qo'ymaganim sendan so'rayman uzr. Azamat shoirni shirin tinglab qilsangiz huzur, buyuk o'zbek o'g'lisan sen sher yurak pahlivonim. Azamat shoirni shirin tinglab qilsangiz huzur, buyuk o'zbek o'g'lisan sen sher yurak pahlivonim. Kommentga o'zlaringizni fikrlaringizni bildirib qoldirib ketasizlar degan umiddaman. Hatto kamchiliklari bo'lsa to'ldirib qo'yaman. Fikr almashuvi juda yaxshi narsaga olib keladi.